Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli jamoatlar, bilasizlar, bir necha kunlar oldin bu Muslima sinimizni video qilgan edik. Alhamdulillah, Alloh taologa hamdlar bo'lsin. Alloh taolo har biringlarni o'zi yaxshiliklar bilan siylagan bo'lsin. Bugun inshaalloh biz aytgan summa yig'ildi. Har biringlarni Alloh taolo o'zi yaxshiliklar siylasin. Bu sinimizni qaytarib aytaman. Alloh orasini yodlagan Muslima sinimiz, madrasada o'qigan sinimiz edi. Qancha videolarimizga befarq bo'lmadinglar. Yana bir bor aytaman, har biringlarni mehnatinglarni Alloh ajrlasin. Kimdir videoni tarqatdi, kimdir mablag' bilan, kimdir duo bilan. Endi bizda birgina narsa qoldi. Har bir insondan iltimos qilamiz, operatsiyaga kirib ketish arafasida duo qilishliklarni iltimos qilamiz. Bugun alhamdulillah o'z summalarimiz yig'ildi. Har biringlarga rahmat aytamiz. Ertaga qiyomat kuni foydalarga hujjat qilsin.